Obunachilarimiz, hurmatli obunachilarimiz, YouTube kanalimizga shunday obuna bo'lsalaringiz zo'r bo'ladi. Videolarim yoqib turgan bo'lsa, aqqa baqa jo'nataverasiz. Kabinkalar juda aksiya narxida qilib yubordim. 1250 dollardan. Доставка si bilan 1350 dollar. Ha, buni 1300. литейный si bor, литейный sicha qimmatroq, литейный siga akkumulyatorga 6 oy garantiyasi bilan indamay beriladi. Bunga akkumulyatoriga, гелевый ga 1 oy garantiya beriladi. Bu 1350 dollar. 1350 dollar. Moshinachamizni Narigisi 1300. Narigisi 1300, доставка si bilan tushib beramiz. Xo'p, mana mashinachaga kelsak, 2100 dollar vodiyni bagi доставка si bilan 2100 dollar qilib yubordim. Hayitga bayram qilinglar-da, aqa-baqa kinnoishkagami, ota-onagami bir tonnaliklarimiz ajoyiblari bor, вообще bomba. Rikshani qarang, rikshani. Radxa bu Radxa. Radxani yopig'i bor, ochig'i bor. 1,5 ming dollar, 1200 dollar доставка si bilan vodiyni bag'iga. Manzilni aytyapman, mana qaranglar. Ba'zan Farg'onadan yo'nalishda ketdi, Islom Karimov eshikni oldi. Shunday katta yo'parasi santexnik magazin bor. Santexnikni oldida. Mana yangi bozordan kirish yo'nalishi. Mashina sektori. Talobat klinikani oldida. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, ekranlarda nomerlarimiz bor. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar YouTube kanalimizga. Ko'rishlaringni xursand bo'lyapmiz. Ramazon oyida rahmat sizlarga.